Qara bolam, Ramayana degan kinoni ko'rganmisan? Yo'q. Ko'rolmaysan ham. Ash kinoda senga o'xshagan bittasi bor. Qara, Hanuman degan mana qilib turadi. Ash kinoda bosh rolda o'ynaganman, chamalon tutaman, qara. Futung, bor o'q topdi. Kel kel mani g'ulantiradi, tug'ibdan ham kaltaysan. Qanisan? Ha, latta latta. Mana qilib kaltaysan-da desa. E, qo'shni. Dada. E, qo'shni. Qani? E, qo'shni. Qo'shni. Ko'zim yo'q, qulog'ida teshigimi? Qo'shni, ha, o'g'lingiz farosati yo'q desam, o'zingizni ham farosatingiz yo'q ekani. E, qo'shni, garangga o'xshab nima chaqirasiz? Neta turibmiz biz? Nima baqiryapsiz? Ha, bir o'g'lingizga tarbiya berib qo'ysangiz bo'lmaydimi, qo'shni? Nima o'g'lim tarbiyasi tugab qolibdimi? Ha, qo'shni o'g'lim har kuni ko'chada uryapti ekan. E, qo'shni nima? Uyda ursinmi issiqroq? O'g'limni yana o'g'lingiz bir marta ursa mendan yaxshilik kutmang. E, qo'shni, men bu hayotda boru pensamdan boshqasini kutmayman. Qolganiga tupurdim, eshitdingizmi? O'zi men qo'shniga yalchimadim. Nima kulyapsiz? Checha, qo'shni qalampirlardan beribdilar, sizlar yomon achchiq degan kim? Uzoqqa bormaylik, mana bir soat oldin ham qo'shni yigitlar beribdilar degan kim? Bermadingiz baribir. Sizni asha deyishingizni bilib bermaganman. Xullas qo'shni o'g'lingizni tarbiyaga chaqirib qo'ying. Hozir chaqirolmayman. Ha, nimaga? Hozir do'stlari kontrga chaqiradi, ketadi. E, ha, undan emgil meni urib. Dadangga mushatadigan bo'lgan. Dada! Dada! Ko'zim ko'rinmadi. Meni urmasam, uni qulog'ini tagiga ursang bo'lmaydimi? Ey qo'shni, to'xtang. Nimaga qulog'ini tagiga urar ekan? O'zi bir qulog'i yaxshi eshitib ber. Undan ko'ra manaqa joyga ursa o'g'lingizni. Qulog'ini tagiga kelib uradi, bo'ptimi? Xo'p. Qarang qo'shni. Bo'pti, qara. Mayerga tegsa yomon tegdi, qulog'ini tagiga bo'lmasa, bunaqa joyga ursa qo'shni. Men xohlagan joyiga uradi, bo'ptimi Ha, qo'shni? bo'pti, o'zingiz bosing qo'shni. Mana o'zim o'g'lingizdan so'raymiz. O'g'lim, o'g'lim seni qayerga urdi? Elimga urdida. Qanchalik urdimi? Undan sekinroq urdi. Qanchalik bormi? Ha, anchalik. Qara, bo'lmasam sen ham shunday borasan o'g'lim yoniga mana joyga yuraversan, eshitdingmi? Bor bolam. O'zingiz ruxsat berdingiz qo'shni. Ko'rdingmi? Solavergin endi, bo'ptimi? Jaranglar nima o'zgardi hozir? Endi solavergin, bo'ptimi? Unatib qo'ydim. Dada bekor olib kelibsiz-da. Nimaga? O'g'lidan kalta yeganim yetmaganda, o'g'landan ham kalta yeb ketyapman-u. Nima? Qo'shni?